Varoq-varoq bo'lib chiqadigan, og'zingizda qasir-qusur qiladigan qatlamali patir tayyorlaymiz. 2 stakan sut, yarim stakan kefir, 1 osh qoshiq tuz, yarim choy qoshiq разрыхлитель va 5 stakan unni solib, o'rtacha qattiqlikdagi mayingina, yumshoqqina xamirni tayyorlab, yaxshilab ishlov bergach, 8 ta bo'lakka bo'lamiz. Ustini yopib tindirishga qo'yamiz. Bu orada 82% qatlama uchun mo'ljallangan margarinni yaxshilab eritib olamiz. Tinib olgan xamirlarni to'rttasini ketma-ketlikda yoyib olamiz. Har bir xamir orasiga 2 osh qoshiqdan margarinni surtib, 4 qavatdan xamirlarni tayyorlab olamiz. Shunda 8 ta xamirimizdan bizada ikkita zuvali patir tayyor bo'ladi. Xamirlarni oldin rulet, so'ngra konfet ko'rinishida o'rab, yopib, 1-2 soatga kamida холодильник ka olib qo'yamiz. Eng yaxshisi, kechasiga xamirlarni tayyor qilib qo'ysangiz, ertalabga qaynononlaringiz pishib chiqadi. Ustiga bo'lsa, bitta tuxum sarig'iga 1 osh qoshiq sut aralashtirib suramiz. Vilkadan chakich o'rnida foydalanib, ustiga sedana sepamiz va 200 gradus duxovkada ustilari qizarib pishguncha qoldiramiz. Retsept yoqqan bo'lsa, video ostida layk bosib, yaqinlarga yuborib qo'ying. Azizam, yoqimli ishtaha.